بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم محترم هزلرمز. أولا الله سبحانه وتعالى بعدد حمد وصنا سيوكلي پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم درود صلوات لرمز برسن. Bir ikkita savollar bor ekan. Xo'p. Birinchi savol: namozda sajdada 3 marta subhana robbiyal a'lo deb keyin baxt, omad, davlat va hokazo so'rash mumkinmi? Farz namozlarda so'ralmaydi. Farz namozlarda so'ralmaydi. Nafl namozlarda davlat va hokazo deganda nimani nazarda tutyapsiz? Xullas, umumiy qoida shuki, bandadan so'rasa bo'ladigan narsani namozda so'rab bo'lmaydi. Namozdan tashqarida so'rasangiz bo'laveradi. Namozdan tashqarida so'rasa bo'laveradi. Ibodat islomiyada aynan masalan Parvardigor menga pul bergin deb so'rab bo'lmaydi degan. Bunaqa narsani birovdan so'rasangiz ham bo'ladi-da. O'sha birovdan so'rasa bo'ladigan narsani namozda so'rab bo'lmaydi. Namozni buzilishiga sabab bo'ladi. Lekin namozdan tashqarida so'rayverasiz. Namozdagi nimada? Endi bu hozirgi siz so'ramoqchi bo'lgan narsalarda ko'pi omad. Omad nima o'zi? Shunga bog'liq-da, siz omad deganda nima nazarda tutayotganingizga bog'liq. Xullas, umumiy qoida shu: namozda bandadan so'rasa banda qilib beradigan narsani namozda Xudodan namozda so'rab bo'lmaydi. Namozdan tashqarida bo'laveradi. Xo'p. Nafl namozlari qachon o'qiladi? Xo'p, nafl namozlari 24 soat mobaynida o'qisa bo'laveradi. Faqat bomdodning ozoni saharlik qilib tugatyapmiz-ku, ana shu vaqtdan quyosh nayza bo'yi ko'tarilgungacha, biz o'zimizga tushunishimiz uchun hayit namozi o'qiydigan vaqtimiz, saharlik qilayotgan vaqtimiz va hayit namozi o'qiydigan vaqtimiz, shu oraliqda bo'lmaydi. Asr namozini o'qigandan keyin shom namozini o'qiguncha bo'lmaydi. Qiyomda bo'lmaydi keyin, u qiyomda shu. Mana shu holatlardan boshqa hamma payt nafl namoz joiz bo'laveradi. Kechasi ham, kunduzi ham. Nafl namozlar 4 rakatdan 8 rakat, asosan eng afzal holati 2 rakatdan 4 rakatgacha o'qilinaveradi. Kechasi 8 rakat o'qisa ham bo'ladigan masalalar bor. Bitta niyat bilan. Endi bizda asosan shu 4 rakatda mahkam ushilgan yoki 2 rakat 4 rakat o'qilinadi. Nafl namozlarda hammasiga zam sura qilinadi. Xo'p, yana bitta savol: chillali chaqaloqni oldiga kechqurun kirsa bo'laveradi. Kirsa bo'laveradi. Faqat nima deydi? O'zingizdagi yomonliklar sizda yo'qligiga ishonch hosil qiling. Qaysi joydan kelayotganingizga e'tibor. Qaysi joydan kelayotganingizga e'tibor. Xo'p. Yana savollar bor ekan. Imomga iqtido qilganda imom namozni maxfiy o'qiyotgan bo'lsa, iqtido qilgan odam Fotiha surasini o'qiydimi? Yo'q, o'qimaydi. Imomga iqtido qilgan odam, yana bir o'rinda aytib qaytaramiz. Imomga iqtido qilgan odam namozni hammasini o'qiydi, faqat qiroat qilmaydi. Alhamdu va zamsuru o'qimaydi. Qolgan hamma narsani o'qiydi. سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ إِمَامَ أَيْتَدَ رَبَّنَا لَكَ الْحَمْدُ تَرْقَدِيكَ رَيْتَدَ شو خوب اخلاص حقدا تشونچه برسنگيز اخلاص بو اين كيرلي موضوع حقيقتن بو قسقاغينا وقت ichida nima qilib bo'lmaydi, bir yarim soat juma mavzusi qilib gapirilgan bu mavzular shunaqa mavzuda gapiriladigan narsa aslida. Xo'p, hozir yodimga kelganicha aytib nima qilib o'tib ketamiz. Ixlos so'zi xolislikdan kelib chiqadi. Ya'ni xolis qilinayotgan amalni xolis Alloh uchun, xolisalillahi taolo Allohu akbar deb niyat qilamiz-ku, ro'zada ham shuna niyat qilyapmiz, namozda ham xolisalillahi taolo Allohu akbar deyapmiz. Ana shu ixlos, mana shu xolis bo'lishlikni, hech xolis degani va unga Xudoning roziligidan boshqa hech narsa aralashmasin. Mana shu xolis.
bu o'qiyotgan namozimni xolis Alloh uchun o'qiyapman deyapmiz va o'sha xolis Alloh uchun o'qiyotganingizga biror narsani aralashtirmang. Tutayotgan ro'zamizni xolis Alloh uchun tutyapmiz deyapmiz. Shu xolislikka, xolis Alloh nimaga boshqa narsani aralashtirmang. Ha, ko'zingiz oldiga kelish uchun haligi bir xilgi uzuklar bo'ladi, tillo deydi. Xolis tillomi deydi? Yo, mis aralashgan deydi. Mis aralashgan bo'lsa u xolis tillo bo'lmaydi. Xolis tilloda hech narsa aralashmaganini xolis tillo deydi. Ko'ziga oldiga keldim, biror narsa aralash. Ozgina aralashgan bo'lsa ham xolisligi yo'qolib qoladi haligi narsa. Nechi foiz qo'shilgan bo'lsa ham xolis demaydi uni. Yo, falon narsa aralashma bor deydi. Xolis shu narsa. Endi demak, inson ibodatni xolis Alloh uchun, uni yo'qdan bor qilib yaratgan Parvardigorni amrini bajarib, bajarayotganligini his qilib, xolis Xudo uchun qilish kerak. Uni sodda qilib aytganda, xayolimizni bir chekkasida bo'lsa ham odamlarda ko'rishi, shunga o'xshagan narsalardan aralashtirmaslikka harakat qilishimiz kerak. Ixlos mana shu. Imom G'azzoliy bobomizni Ihyoi Ulumiddin kitoblarida mana shu xolislik, ixlos mavzusida bir uzun ibora keladi. Hadis deb aytilgan, unda bandani amali, banda amalda bajarib bo'lgandan keyin uning amali Allohning huzuriga ko'tariladi. Ko'tariladi. Birinchi osmonga borganda, birinchi osmon, ikkinchi osmon, uchinchi osmon, ulardan ko'tarilib borishida, ko'tarilib chiqishida har bittasida tekshiruv bo'ladi degan. Sodda qilib aytib beribdim, o'sha Hayo Ulumiddinda yozilgan narsa. Har birasida, har bittasida alohida tekshiruv bo'ladi. Bir man hozir nomma-nom birinchi osmonda bu, ikkinchi bu osmonda buligi esimda yo'q, umumiy holati esimda-da. Birinchi bir osmonda bu kimni amali? Palonchining o'g'li palonchini namozini olib kelyapmiz deydi farishtalar. Farishtalar olib o'sha palonchini o'g'li palonchini namozini olib kelyapmiz desa, bu namoz bu eshikdan o'tmaydi deydi. Nimaga desa, bu namozda riyo bor deydi. Riyosi bo'lsa bir eshikdan o'tkazilmas ekan. U eshikdan riyosiz holatda o'qilgan bo'lsa, keyingi eshik, keyingi osmonda eshigida bu namoz bu eshikdan o'tkazilmaydi. Nimaga? Bu namozning sum'asi bor deydi. Sum'a deb riyo odamlar ko'rsin uchun o'qishda aytadi. Sum'a deb odamlar eshitsin deb qilishda aytadi. Yana bittasida ujub, yana bittasida kibr, yana bittasida shirk. Mana shu har bittasida alohida ko'zimiz oldiga kelish uchun, demak har bitta eshikda alohida amalimizni taftish qilib, tekshirtirilib, uni o'tkazilishi haqida uzun ibora keladida. Demak, qaysinisi ko'tarilib chiqib boradi? Xolis bo'lgani. Xolis ixlos bilan bo'lgani ko'tarilib chiqib boradi. Shuning uchun amallarimizni xolis qilishga, xolisan lilloh, ya'ni xolis Xudo uchun qilishga harakat qilmoqligimiz kerak. Hatto o'sha riyoni bobida o'sha Maryam surasini oxirida Qur'oni Karimda bir oyat keladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Man kana yarju liqa'a rabbih, kimki robbisiga yo'liqishidan umid qilsa, ya'ni robbisiga yorug' yuz bilan yo'liqishni umid qilgan odam, fal ya'mal amalan soliha, bas amali solih qilsin, yaxshi amal qilsin, va la yushrik bi ibadati robbih ahada deydi. O'sha rob amali solihni qilib, ya'ni ibodatni qilayotganda ibodatiga biror narsani sherik, Alloh robbisiga biror narsani sherik qilmasin deydi. Shu yerda ulamolarimiz aytadilarki, riyo nimani? Riyoni bir kichkina shirk, bir shirk ma'nosi bor deydilar. Ya'ni ibodat faqat Allohga bo'ladi. Ibodat yagona Allohga bo'ladi. Shu yagona qilinayotgan Allohga bo'layotgan ibodatga odamlar ko'rsinni aralashtirishlik o'sha bir ma'noda shirk deb qattiq olib gapiradilar. Bu ixlos haqida nima bo'lganda bu ham yodimizga keldi. Alloh subhanahu va taolo hammamizni amallarimizni xolisan lilloh bajarib, ixlos bilan bajaruvchilardan
bo'lmoqligimizni o'zi muvaffaq aylasin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Duo umidlar bor ekan, duo talablar, amakilari betob ekan, shularni haqqiga duo so'raganlar bor ekan, keyin imtihon oldida turganlar bor ekan. Davlat duo qilib bering. Hop, amin. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Parvardigorim, o'rganganlarimizni qalblarimizga jo qilgin. Ibodatlarimizni ixlos bilan, muhabbat bilan ado qilguvchilardan qilgin. O'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin. Allohumma sabbit aqdamana ala siratikal mustaqim bi rahmatika ya arhamar rohim. Ixlos haqida gap kelganda, ixlosni yonida muhabbat bo'ladi-da, ixlosli odam muhabbatli odam bo'ladi-da. Ba'zi bir odamlarni ixlos bilan amal qilayotganini ko'rasiz. Ba'zi bir odamlarni qo'rqqanidan amal qilayotganini ko'rasiz. Bu umumiy. Umumiy. U amal Allohga bo'lgan ibodatda ham, bandaga bo'layotgan ibodat, bandani buyrug'ini bajarishda ham, Xudoning buyrug'ini bajarishda ham shu kimlardir muhabbat bilan qiladi, kimlardir nima qo'rqqanidan qiladi, halini siyosatidan. Xudoy taborak va taolodan ham qo'rqqandan qilishligi ham bor. Masalan, do'zaxda azobi, do'zaxni azobi, Xudoni g'azabi va hokazo qo'rqamiz. Lekin qo'rqib amal qilgandan ko'ra muhabbat bilan amal qilganni o'rtasida katta farq bor. Ixlos o'sha muhabbat bilan amal qilayotgan odamda bo'ladi. Shuning uchun muhabbat bilan Hazrat Huvaydo bobomizni muhabbatdan bo'lur, muhabbatdan paydo bo'lur muhabbatmi? Muhabbatsiz kishidan qoch deb nima qiladilar? Chiroyli qilib aytib berganlar. Demak, o'sha muhabbatli bo'lishga harakat qilish kerak. Er-xotin o'rtasidagi ham xuddi shunaqada. Ko'zimiz oldiga kelish uchun er-xotin, xotin eriga itoatida, eriga itoatida, erni uydagi yumushlarni bajarishda muhabbati bo'lsa, hech narsa ko'p bilinmaydi. Qo'rqqanidan, majburlikdan bo'lsa, u bo'ynagan, bo'ynidan baylagan nima ovga yaramaydida deqa bo'ladi. U qo'rqqanidan qilayotgan shunaqa bo'lib ketib chiqaveradi. Demak, o'sha biz Allohga qilayotgan ibodatimizni muhabbat bilan qilishimiz kerakda. Mana qarang, ikkita o'g'lingiz, bittasini muhabbat bilan, bittasi qo'rqib qilyapti deb nima qilingda, ajratingda. Hali qo'rqib qiladigan sizni yo'g'ingizni qilmaydi. Qachon tepasida kuzatib turgan bo'lsangiz, ne qiladi? To'g'rimi? U qo'rqib qilayotganligi shunaqa bo'ladi. Muhabbat bilan qilayotgan sizni yo'g'ingizni ham qilayotgan bo'ladi u. To'g'rimi? Ana shuning uchun Allohga bo'layotgan ibodat muhabbat bilan bo'lishi kerak. Muhabbat bilan bo'lsa-chi, mana sotda, sabti to'g'rilaylik, uni qilaylik, buni qilaylik deb bir marta bitta gap yetadi. Muhabbat bilan bo'lsa-da, lekin majbur bo'lsa, oyaga odam qo'yib olib siyosat qilsak ham to'g'rilolmaymiz. Demak, hamma narsada muhabbat kerak bo'ladi. Alloh taolo muhabbatlarimizni ziyoda qilsin. Allohumma.